Mana emas, operator, buni qara, mana bo'rdoqiga mol boqyapmiz. Mana shunaqa badanlarni yalab, hattoki jun to'kilishlar bo'lsa agar, u mol qishni ichida o'zgarmaydi. Ming og'zidan ham, orqasidan yem tiqsangiz ham. Buni yechimini hozir video davomida sizlar uchun ko'rsatib beraman. Bunaqa holatda og'ilxonadagi barcha mollarni ukol qilib chiqish tavsiya qilinadi. Bismillah. Повторный sini esa bir haftadan keyin qilinadi. 1 millilitr dori 50 kilogramm tirik vaznga ishlatiladi. Bravermektin dorisi. Barcha qishloq xo'jalik hayvonlari, parrandalar, to'tiqushlar, hattoki it mushuklarga ham to'g'ri keladi. Buni afzalligi o'sha чесотка keltirib chiqaradigan psaraptoz, xariaptoz, sarkaptoz kabi mayda kanachalarni ham yo'qotishga yordam beradi. Videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, albatta molini mana shunaqa yopiq joyda qishda boqadigan tanishlaringizga jo'natib qo'ysalaringiz manfaatli bo'ladi. Sizlar bilan Romabek Tuz bo'ldi.